Xolodilnigingiz burchagida qolib ketgan qatiqdan shunaqa shohona tort tayyorlashni bilarmidinglar? Hozir buni sizlarga o'rgatib qo'yaman. Ungacha siz videoga like bosib, saqlab oling. Ishimizni tuxumlarni chaqib olib, mikser qilishdan boshlaymiz. 2 baravar ko'payib, oppoq bo'lguncha mikser qilishda davom etamiz. Alohida idish olib, quruq mahsulotlarni aralashtirib olamiz. Buning uchun kakao, razrixitel va unni elakdan o'tkazamiz. Quruq mahsulotlarni tuxumli massamizga qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz. Qatiq ustidan chaynak soda solib, reaksiyaga kirgandan keyin massamizga qo'shamiz. Eng oxirida yog'ni ham solamiz, aralashtirib, massamizni teng uchga bo'lib olamiz. 180 gradus qisib turgan duxovkamizga 35 minutga jo'natamiz. Issiq holida qoliplardan ko'chirib olamiz. Kremi ham juda ham oson. Xona haroratidagi sariyog' ustidan quyultirilgan sut va molokoni aralashtirsak bo'ldi. Ketma-ketlikda tortimizni yig'ib chiqamiz. Tort tekis qochishi uchun oxirida qolip ustiga kiyg'izib qo'yib, xolodilnikda kamida 2 soatga jo'natamiz. Tortimiz tayyor, hammaga yoqimli ishtaha.